Assalomu alaykum qadrli do'stlar, Sirarman Tech Rasul. Bu videoda siz Kanadaga qanday borish va qaysi sayt orqali kanadalik ish beruvchilarni topa olasiz va ingliz tili darajangiz necha ball bo'lishi kerak? Mana shu haqda batafsil ma'lumot beraman va videoni oxirigacha ko'rsangiz, videoda qisqagina savol beraman. O'sha savolga birinchilardan bo'lib aniq javobni yozib qoldirsangiz, kommentariy sectionida pul mukofotiga ega bo'lishingiz mumkin. Demak, biz boshladik. Xo'p, qadrli obunachilar, o'ylaymanki YouTube kanalimga a'zo bo'lib, videoga like bosdingiz. Va nima uchun bizga Kanadaga ishga harakat qilishimiz kerak? Amerikaga qaraganda, Kanadada 70% qariyalar, 30% yoshlar tashkil qiladi va 3-4 yildan keyin bu ko'rsatkich yanada oshadi. Kanada hukumatı migratsiya qilish uchun chet ellik ishchilarni olishga harakat qilyapti va harakat qiladi. Bu videoda siz ikkita bir jiddiy ma'lumotni olishingiz mumkin. Birinchi o'rinda ingliz tili darajangiz necha ball bo'lish kerak? Bilamiz, Kanadada ingliz tili yoki fransuz tilida gaplashishadi. Asosan ingliz tilida minimum oddiy ishchi bo'lib harakat qilmoqchi bo'lsangiz, 4 ball kerak bo'ladi. General IELTS'dan 4 ball. 4 ball degani bu siz ingliz tilini sal beginnerdan yuqoriroq daraja degan. Va siz 4 ballni qancha muddatda olishingiz mumkin? 5 oydan 6-7 oy ichida 0 dan o'rganib, General IELTS'dan 4 ball olsa bo'ladi. Xo'p, bizda IELTS bor. Endi nima qilishimiz kerak? Ana endi esa ish beruvchilarni qidirib topishimiz kerak. Sababi ish beruvchi sizga job offer beradi. Job ish offer ya'ni taklif, ishga taklifnoma beradi, ya'ni sizni chaqiradi. Va biz qaysi sayt orqali ish beruvchilarni topsak bo'ladi? www.canada.ca sayti orqali siz kanadalik ish beruvchilarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi va suhbat orqali, intervyu orqali siz ular bilan suhbatlashasiz. Agar yo'qsiz, bilim darajangiz yoki kasbingiz bo'yicha yetarlicha ma'lumot bera olsangiz, ularga to'g'ri kelsangiz, demak sizga job offer jo'natishadi. Job offerni olib, hujjatlaringizni yig'ib, Qozog'iston yoki Moskvaga borib, Kanada elchixonasiga hujjatlaringizni berib, viza olasiz. Afsuski, O'zbekistonda Kanada elchixonasi yo'qligi sababli ana shu davlatlarga borib viza olsangiz bo'ladi. O'ylaymanki, bu video juda ham foydali bo'ldi. Videoni boshlab aytganimdek, videoni oxirida qisqagina savol beraman. Kim mana shu savolga to'g'ri javob bersa, kommentariy qismida yozib qoldirsin. Birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bergan kishiga men pul mukofotini beraman. Kanada qaysi qit'ada joylashgan? Kim birinchi bo'lib kommentariyda yozib qoldirsa, pul mukofoti bilan siylayman. E'tiboringiz uchun rahmat. YouTube kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Bitta like bosib qo'ying, sababi bu videolar har kuni chiqishi uchun yetarlicha ko'mak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Tech Rasul. Bye, see you, take care. Have a nice time everyone.